ularni hammasini yoyib oldik. Qalin qilib. Ustidan bir marta yana suv sepib chiqildi. Yengilgina suv sepib qo'yilar ekan. Xo'llanib, xashakni bir-biriga sal yopishish kerak. Shunda obshiy 30 kvadratga yoydik gongimizni. Chuvachenlarimizni 3 kvadrat, shuni har bir kvadrati 10 kvadrat metrga to'g'ri keladi. Umidjondan mana shu har bir kvadratini 3 million so'mdan 9 million so'mga oldik. Baraka qilib o'zlari ketdilar. Endi vaqtinchalik biz ertalab vaqtlib kelganlari uchun syomka jarayonida o'zlari qatnasha olmadilar. Yerimiz muzlab qolgan ekan. Bu yerda Toshkentda hozir kunda sovuq. Shu hisobga kunda sal ilib kun tashagandan keyin endi hozir cholchenni yoyib, hashaklarni yoyib mana ko'rdik. Endi mana bu yoygan go'ngimizni cholchenlarimiz yeb 40 kunda yeb olar ekan. 40 kundan keyin yana ustiga dalifka qilib oziqasini berganimizdan keyin bizdan yangi videolarni kutishda davom etinglar. Yana yangi jarayonlarni syomkaga olib kanalga tashlaymiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Sog' bo'linglar. Rahmat.